No. Bormi og'riq deb qo'y og'riq. Chuqur nafas olish kerak. Qo'rqitadimi? Chuqur nafas ol. Mana nolga qo'ydim. Mana bir, ikki, uch, ketdik. Xohlagan paytda suv berib ichida. Xotirjam bo'l, tez tez ye. Bering aka. Vaqt ketyapti. Mayli, bu nima u? Bosing, bosing. Sekin bo'ladi. Bemalol. Yes. Yutish uchun kelyapti aka bu yoqqa. Sindirib maydalab berar ekansizlar tayyor. Albatta. Xohlasa unda, lekin tishlab kecha davomida ko'rib qo'shnilar yeb ketdi. Ya qurt deyish qiyin-da, u ovqat boshqa narsa-da. Ana akam уже вообще bo'ldi. Ya, bo'lmaydi. Necha minut bo'ldi shu yergacha? Necha minut bo'ldi? 2 minut bo'ldi. Ha, bo'lmasa ekan. Echkini qurtidan ko'ringlar, aka. Yeyaptilarmi? Yeb ko'rasizmi? 1 minut. Ekan lekin. Nimadir sho'r ekan, yo achchiq bo'lsa kerak degan yo'q. Yutqazsani qurt bilan to'lasiz. Bitta ko'raylik. Ta'mlari yaxshi, zo'r. Просто yopishib Amaliyotga, sinovga yutqazsa ham, зато esdalikka qoladi-ku. Qani, olingchi.